Xabaringiz bor, 25-iyundan O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy qonuni loyihasining umumxalq muhokamasi boshlandi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining qaroriga ko'ra, konstitutsiyaviy qonun loyihasi joriy yilning 5-iyuligacha umumxalq muhokamasida bo'ladi. Konstitutsiyaviy qonun loyihasi matni bilan Xalq so'zi va Narodniye slovo gazetalarining kechagi sonida hamda Mening konstitutsiyam.uz elektron platformasida tanishishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, fikr mulohaza hamda takliflarni Mening konstitutsiyam.uz elektron platformasi 1341 qisqa raqami hamda Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga, ya'ni Toshkent shahri Bunyodkor shoh ko'chasi 1-uyga yuborishingiz yoki bevosita o'zingiz kelgan holda taqdim etishingiz mumkin. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining Agrar va Suv xo'jaligi masalalari qo'mitasi raisi konstitutsiyaviy islohotlarning mazmun-mohiyat haqida tushuntirish berdi. Ta'kidlanganidek, O'zbekistonda amalga oshirilayotgan mazkur islohotlarning asosiy tashabbuskori bu tom ma'noda mamlakat fuqarolari. Ular konstitutsiya ijodkorlaridir. Suv xo'jaligi tashkilotlaridan onlayn tarzda ishtirok etgan 1000 nafarga yaqin xodimlar o'zlarini qiziqtirgan savollar, fikrlar va takliflarni o'rtaga tashlashdi. O'zi aslida parlament o'zini vakolati bor edi konstitutsiyaga qo'shimcha o'zgartirish kiritish haqida. Lekin endilikda bu vakolatni xalqning o'ziga qo'yib berib, o'sha referendum o'tkazish orqali xalqning o'zi konstitutsiyamizga, bosh qonunimizga qo'shimcha o'zgartirishlar kiritishni belgilaydi. Bu narsa nima uchun kerak? Chunki xalq o'sha hamma masalalarni ko'rib bilib belgilab berish kerak. Shundagina u haqiqiy xalq qonunisi, xalq konstitutsiyasi bo'ladi. Bu harakatlar endilikda boshlangan. Joylarda deputatlar xalq vakillari bilan uchrashib, xalq bilan uchrashib, mana shu masalalarni muhokama qilib, o'quv seminarlari o'tkazib, shu jarayonlarni olib boradi. Keyin xudo xolisa referendum o'tkazilib, takomillashgan yangi O'zbekistonimizning yangi konstitutsiyasi bo'ladi. Shu kunga qadar 60 mingdan ziyod takliflar konstitutsiyaviy komissiyaga kelib tushgan va bu jarayon hali davom etmoqda. E'tiborlisi, bu takliflarning yarmidan ko'pi yoshlar tomonidan ilgari surilgan. Tadbir yakunida konstitutsiyaviy islohotni fuqarolarimiz fikri asosida referendum orqali amalga oshirish fikri yakdillik bilan qo'llab-quvvatlandi.